Bir fakirning o'g'li o'z yurtida obro va izzat egasi bo'lishni istadi. Uning nazarida odamlar ichida barcha hurmat qiladigan zot duru gavhar va javohirlar ustasi bo'lib tuyuldi. Otasidan ruxsat olib ustaning huzuriga bordi. "Meni shogirdlikka oling," dedi. Usta qimmatbaho toshlar ichida yoqut va lallar, duru javohirlardan taralayotgan yog'dularga cho'milib, uning oppoq soqolli chehrasi quyoshday porlardi. U yigitning ko'zlariga qarab, "Ertaga tongda kel," dedi. Aytilgan vaqti kelgan qahramonimiz o'ziga tengdosh yana 3 o'spirin ustaning qoshida turganini ko'rdi. Ular ham shogirdlik talabida edilar. "Badaxshon tog'iga boringlar. U yerda mening xos shogirdim sizlarni kutib oladi. U sizlarni konga yo'llaydi. Ko'rsatgan joyiga borasizlar. Aytganini qilasizlar va menga usta shunday deb qo'lidagi barg kabi yashil, qon kabi qizil, osmon kabi zangori toshni ko'rsatdi. Yong'oq kattaligidagi shu 3 xil toshdan 10 donadan keltirasizlar. Keyin sizlarni shogirdlikka olish yoki olmasligimni aytaman. Unutmang. To'rtovingiz birga borib, birga qayting." Yigitlar yo'lga otlandi. Ularning biri savdogar boyning, yana biri askarning, yana biri amaldorning o'g'li bo'lib, ulov va yeguliklari shunga yarasha edi. Bizning qahramon faqirning farzandi bo'lgani uchun ularning ortida piyoda borardi. Badaxshon tog'ida ularni kutib olgan inson tog' yon bag'rida yer tubiga kiradigan to'rtta g'orni ko'rsatdi. "Darhol qo'lingizga cho'kichlarni olinglar. Har biringizga soat beraman. 24 soatdan keyin chiqinglar. Kavlab topganingizni tekshiraman. Darhol ishga kirishinglar." Faqirning o'g'li g'orga kirdi. G'or chuqur, qorong'u, toshi ko'p edi. U qo'lidagi fonusni yoniga qo'ydi. Har bir toshni tekshirarkan izlaganini topish qanchalik mashaqqatli ekanligini tushundi. Sabr, qunt va zehn kerakligini his etdi. Ortga yo'l yo'q edi. Allohdan yordam so'rab ish boshladi. Bir kecha va bir kunduzni zulmatda, fonusning xira yorug'ida har bir toshga termulish bilan o'tkazdi. Ammo na qizil, na yashil va na zangori tosh topmadi. Belgilangan fursatda tashqariga chiqqanida savdogar va amaldorning o'g'li xos shogirdning qoshida turishar, askarning o'g'li esa endi chiqqan edi. "Gapning qisqasi, bu mening ishim emas. Uyimga qaytaman. Ota kasbimni tutaman," dedi savdogar zoda. "Siz menga usta aytgan toshlarni topib bering. Istagan narxingizga sotib olaman," dedi amaldorning farzandi. "Biz hali toshlarni topmadik," dedi faqirning va askarning o'g'li. Xos shogird ularni ikkinchi dafa 3 kunga g'orga yo'lladi. Bu safar askarzoda g'orga kirmasligini, toqati yetmasligini aytdi.
Faqirning farzandi esa 3-chi marta g'orga kirdi va 7 kundan so'ng javohir toshlar ila qaytib chiqdi. 4 talabgor ichida u kelajakda katta usta bo'lib yetishdi. Ilmning yo'li shunday. Bu yo'lni havas etuvchilar ko'p. Bir toifa bu yo'lda tijoratni maqsad qiladi. Ilm tojirining oqibati ma'lum. Ikkinchi toifa ilm olmasa ham ilmli degan nom uchun kurashadi. Har qanday davra va jamoatda olim olaroq zikr etilishini istaydi. Ammo uning asl bahosi butun el ichra aniqdir. 3-chi toifa ilmdan qisman ulush oladi. Umrbod talib maqomida qoladi. U o'rta miyona baholanadi. Na da'vo qiladi, na da'vodan voz kechadi. 4-chi toifa rosmana olimlar bo'lib, ilm yo'lida tosh kelsa kemiradi, suv kelsa simiradi. To o'limiga qadar ilm olish, ilm tarqatish, ilmga amal qilishdan to'xtamaydi. Uning qalbida ilm va ilmga muhabbat olovdek yonib turadi. Ilm olishning bir qancha shartlari bor, xususan avvalo niyat pok va to'g'ri bo'lmog'i shart. Ilm olishdan murod Allohning roziligini topish bo'lsin. Allohdan duo qilib, to'g'ri yo'l va xayr so'ramoqdir. Bu niyat buzulsa, Allohning yordami va barakasi kesiladi. Ikkinchidan, ilmga ehtirom va ixlos ko'rsatmoq shart. Ilm yo'lida har ishni yuksak e'tibor va muhabbat ila ado etmoq, ilm muqobalasida oromdan ko'ngil xushliklardan voz kechiladi. 3-chidan, ishonchli ustozning albatta sabog'ini olish shart. Ustozning yordami, nazorati va qo'llovsiz olingan ilm mukammallikdan yiroq, jaholatga yaqindir. 4-chidan, ilm olarkan uning manfaatli ekanligi hisobga olinmog'i shart. Foyda keltirmaydigan ilm umrning, zehnning ofatidir. 5-chidan, ilm davomiylikni, takrorni taqozo etadi. Busiz ilm hosil bo'lmaydi. 6-chidan, ilm olish jarayonida keraksiz bahsdan, hukm chiqarishdan, olimlarni behurmat qilishdan, vaqtni zoya ketkazishdan yiroq bo'lmoq shart. Shu shartlarga amal etilsa, qisqa fursatda Allohning izni ila barakali ilmni qo'lga kiritmoq mumkin. Aks holda, nafaqat 4 yil 10 yillik tahsil ham ilm talibiga sariq chaqalik naf bermaydi. Tartibsiz, tizimsiz o'qish, bahslarda o'zini ko'rsatish, maqtov va olqish uchun ilm olish xorlikka yetaklaydi. Ilm oluvchi g'orga kirib ketgan, o'sha aytganimiz qahramondek yoki
suv ostidagi baliqdek bo'lsin, toki bu kondan dunyo va oxiratini yorituvchi javohirlarni topsin, toki behuda so'zlardan omon qolib, til ofatlaridan najot topsin. Shu narsa haqiqatki, ilm baland va hashamdor binolar, shov-shuv va jimjimador farmonlar ichiga yashirilmaganidek, faqirlik yoki mashaqqatlar ila to'sib qo'yilmagan, balki chin samimiyat, chuqur ixlos, go'zal axloq, metin qatiyat, toza zehn va Allohning marhamati adolatiga javob bo'lgan. Aks holda tomi suvoqli uylarda tug'ilgan, loy kechib ulg'aygan bolalar ulkan olim bo'la olmasdi. Ilm egalarini ulug'lagan xalq yuksalgani kabi ilm egalarini izzat etmagan yurt qullikka, dahshatli zulmatga va bitmas tuganmas muammolarga qashshoqlikka mubtalo bo'ladi. Allohim, bizga manfaatli ilm ber. Chala ilm olib, johillarning ham johili bo'lib qolishdan o'zing saqla.